2026-yil 23-iyun sanasida Serbiya navli слива miz, o'rtoqlar, Serbiyadan keltirilgan, o'rtoqlar, buni qaranglar, слива mizni. Serbiyadan keltirilgan слива miz. 4-bahorda ko'rayotgan слива miz ekilgandan beri. Hosilini qaranglar, o'zini o'zi 100% daromadga olib chiqqan. Olasiga ekilgan слива miz ham, buni qaranglar, bir yilda hosilga kiribdi. Mana shunday qilib ko'rsatdim, rosa chiroyli chiqarkan. Serbiya navli слива miz, o'rtoqlar, qoqi bo'ladi. Xitoyga, chet davlatlarga eksport bo'ladi. Qoqisi. Xitoylar kelib o'zi olib ketyapti. Serbiya navli слива mizni ko'proq voha tomonlar ekadi. Samarqand, Jizzax, Buxoro. Serbiya navli слива mizni ko'chatlardan ko'paytiryapmiz. Buni qaranglar. Hosilni. Kimga ko'chatlardan kerak bo'lsa, 99 lik 535 73 20. Aloqaga chiqaverasizlar, ko'chatlardan ko'paytirilyapti. Ichki bozorga ham rosa zo'r, rosa ham shirin kompot, варенье qilsa ham, ayniqsa варенье qilsa juda ham zo'r bo'ladi. Serbiya navli слива miz, o'rtoqlar. Videoga olish ham rosa dehqoncha bo'lib ketyapti, ammo uzr. Bittadan like bosib qo'yasizlar shu joyiga. Ammo блески ga gap yo'q. Ammo блески ga gap yo'q. Telefonimiz iPhone bo'lib bo'lgani bilan ozgina baribir xirolayotganga o'xshayapti. Ko'chatlardan kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar, o'rtoqlar. 4 yoshida, o'rtoqlar, hosil shunchalik bo'ladi-da bo'lsa. Qaranglar hosilini. Aloqaga chiqinglar, o'rtoqlar, ko'chatlardan bor yetkazib beramiz. Sog' bo'linglar. Manzilimiz Farg'ona, Quvasoyda, ko'chatlardan ko'paytirilyapti. Ko'chatchi bolaga obuna bo'lishni esdan chiqarmaymiz. Videoga bittadan like bosib qo'yamiz. Sog' bo'linglar.